Endi har bitta odamda bo'lsa kerak, endi baribir har qancha qilsangiz ham shuncha ozga o'xshab turaveradi. Ayniqsa uni ular o'tgandan keyin tushunarkan odam. Shuning uchun albatta buna holat bo'ldi. Juda ham o'zingiz qo'yasiz, urushasiz. Nimaga shu ishlarni qilmadim? Deb shunaqa holat bo'ladi. Gapirolmayman, boshqa temaga o'tamiz. Xo'p, bo'lmasa qo'shiq eshitamiz. Quyoshning tafti ham so'nganday go'yo kunduzlar tunlarga aylandi go'yo olamga mahzunlik qo'nganday go'yo onamsiz bu dunyo xulhab qoldi onam bor boshimda ko'nglim to'q edi bu yoqni ayta olmayman. Xudo xohlasa konsertda eshitishadi.